Salom do'stlar, sizlar bilan Vero Roblox. Bo'lmasam biz bugun Robloxda mana shunday platformalardan oxiriga borishga harakat qilamiz. Men o'talaman, o'talmaymanmi, uni bilib olish uchun videoni oxirigacha ko'ring. Va bitta like ham bosib, bitta obunachi ham bosib esdan chiqmasin. Bo'lmasam biz boshladik. Bu yerda oson platformalarda o'ta olamiz. Mega King deyapti. Sakrab, sakrab, sakrab. Ey, ey. Men nima qildim? Men shu oson joydan ham he he he, bilan tushib ketmaslik kerak ekan. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ye. Ha, bo'ldi, oxirigacha bo'ldi, ye. Birdan tushib ketishligi ehtimoli 99,9%da, 1% tushib ketmaslik. E, 1% ham emas даже u. Ishqda, ey. Birdan tushunarli. Tushunarli, sakra. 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 Muhim, tushib ketma. Sakra, yo'q. Checkpoint qo'ydim, ha? Qo'ydim. Voy, mayda bo'ldim. Mana shu payt sakrash kerak. Ha, ana tushgan payt sakrash kerak. Ha, tushgan payt. Ha, bo'ldi, bo'ldi, sizlar bilib oldim men. Bo'ldi, ana shundan easy o'tib ketamiz. Bu yerda ham o'ziga yarasha qiyinlari, qiyin joylari bor ekan. O. O, bu yoqdan. O, yaxshi. Tushib ketmaymi bu? Yaxshi, asta. Bu ham lekin qiziq o'yin ekan, ey. Men boshida uncha yoqmadi menga. Asta, tushib ketma. Bu yerda nima qilamiz? Koptokchalar ustidan yuramiz. O, bu yerda ham tushib ketish mumkin, ha. O. Sakrama, sakramasdan yur. Sakramasdan. Sekin. Tushib ketmasdan, o, ana o'tib oldik. Bo'lsa, wait. Wait. Endi o'tish kerak ekan bu yerdan. Yaxshi, oldi, oldimizdagi sak. Ye. Ye. O'tib o'tib ket, shunchaki o'tib ketsam bo'lar ekan. Nima aytmasdan aytdiroq menga. Shuni, o, asta, bu yerdan, bu yer opasni, bu yerdan tushib ketsa bo'ladimi? Checkpoint qo'yilgan, bir sinab ko'raylikchi. Bo'lmaganki tushib ketsa. Shunchaki o'tib ketaveramiz bu yerdan ham. Endi qayerga? Hop. Bu yerdan tushib ketish ehtimoli past, ehtimoli past tushib ketishdi. Shunchaki bu yerdan o'tib ketaveramiz. Bu yerdan ham shunchaki yurib ketaveramiz. Bizlardan oldinlarda ham bor. He, yillarda ham bor hali. O, Alex Talk. Do you like football, soccer? Choose one deyapti. Senga futbol yoqadimi? Tanla birontasini. I like it. Yeah, yoqadi. Where did you find out about the new Mexican kid for the first time? Choose one. Hech bala, sen bilan gaplashib o'tirishga vaqt yo'q hozir. Men bulardan o'tishim kerak. O, kimdir tushib ketdi nega? O, bu nima qilish kerak? O, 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 o. O, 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 mazzaki. Yana bir o'tamizmi? Hazillashdim. O, bu yerdan Birapasini что-то birinchi kameraga qo'yib olamiz. Bu nima? Bunga desa o'lasam? Agar shunga hozir teganda o'lardim. O, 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 nima qildim men? Bo'ldi, bo'ldi. Bunga ham tegmasdan sekin uch. Ay, ay, ay. Birinchi kamera asta, sekin. Shunga qo'yib olamiz. Sekin, sekin. Chekitmasdan, asta asta. Shoshilma, bacham. Shoshilma. O, bu yerdan juda qiyinlari. Endi sakra. Sakra. Yaxshi, bizga qiyindi o'zi. Qiyin bizlardan qo'rqadi. Qiyin biza qiyin deb o'ylaydi. Nimani tushundilaring? Qiyin biza qiyin deb o'ylaydi. O, o'zi necha o'rin? Uchinchi o'rinlarga yetib qoldim, u men. Bizdan ham easy o'tib ketamiz. Oy! Olavranga tushmaslik kerak ekan, kallam ajralib ketdi. Olavranga tushmas, qorda o'tish kerak. Yaxshi, o'yini. Allamasi bo'lasan. Do'stlar, mana shu Robloxda mana shu o'yinda nimaga o'xshatdilaring? O'shani kommentariyada yozib qoldiringlar. Men masalan Level Devilga o'xshatdim. Shunaqa bitta o'yin bor. Bizada aldashga harakat qiladi. O, bu olov rang bo'lmasi kerak-da, to'g'rimi? Yo'q, olov rang bo'ladimi o'zi? Bilmadim, buyda. Yarim sekin o'tib olamiz. Ay, ay, tushib ketma, ay, ay. Sakra. Sakra. Qaranglar, yurmasdan sakrab o'tib ketaman bu yerdan. Easy, bro, просто easy. Bu yerdan, bu yerdan shunchaki chiqib ketamiz tepaga. O, yana gaplashishga. Alex bilan gaplash deyapti. Gaplashmaymiz biz Alex bilan. O, o. O, maza yotib qoldi. Tre, ye. Nima qilish kerak? O, просто sakrab o'tayotganmiz bu yerdan. Chekkasi o'tish kerak yo'q, ha. Lekin в общем farqi yo'q. Ay, qanday tegib qolding sen bu yerdan? Mayli. Ye? Sal oldinroq borib sakrash kerak ekanda, do'stlar. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim, tushundim. Tushundim as. E, bu bular bu ham ko'pga cho'ziladi-yu. Shop. Asta. Asta tegib ketma muhimi. Shop, yaxshi. Shu, ey, nima, ey. Bo'lmay ekan вообще. Uzoqdan qo'ya olamiz, uzoqdan. Sakra. U uzoqcha o'ta. U uzoqdan qo'yib olganmiz. U oxirida kalla qo'yma. Oxirida kalla qo'yma, yaxshi. Yaxshi, bu yerdan o'zi sakrab o'tish kerak ekan. Chekkasida o'tish kerak ekan, men sakrab o'tyapman. Ya, bu yerdan tepaga chiqamizmi endi? O, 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 o. Ha, o'zimda yurishni bossak chiqib ketdi ekan o'zi avtomatik. Hop, bu yerdan chiqib olamiz. Va yana Alex chiqdi. Sen Alexni to'xtamay ekansan-da, chuqur ekansan-da. Qayerga borish kerak, Alex? Bu yoqqa borish kerak. Hop, bu yoqqa boramiz. Nima u bu yoqqa turibdi? Men bu yerlardan o'tgandayman-da, chota. Chota bu yerlardan o'tgan dayman. O'yin bizni allayapti, bolalar. O'yin bizni allayapti. Bu yoqqa borish kerak. Bu yoqqa borish kerak, lekin bu yoqqa ko'rsatyapti bizlarga. Ha, o'yini. Sekin bu yerda o'tib olamiz. O, yana shu qiyin joyi. Easy do'stlar, easy. Berdingni aytmasang bo'ladi. Yaxshi, bu yerdan yurmay qara, sakramay o'tib ketaman. Sakramay o'tib ketaman. Ay. Nima tegib ketding? Mayli, asabiylashmaymiz. Allanda bolasizlar. Nima ana ustida tursam ham tiyuryapti. Opam. Opam turmasi kerak ekanda shunda bir. Yapta kirisa deydimi? Asta sekin oxiriga kelganda yaxshi. Ye, bu yerdan. Bu yerdan o'tishda iloji yo'q-ku. Iloji yo'q narsani iloji topamiz. Biz iloji yo'q narsani ilojini topamiz. Ye, ye, sakrama yuraver, sakrama yuraver. Mayli, xohlagancha yursin. U biz bu yerga o'tib oldik. Va do'stlar, bu ikkita qismdan iborat bo'ladi. Endi bitta qismga shuncha narsani sig'dira olmayman. O'ynaymiz. Xo'p, balay mazza qilib. Xo'p, bu yerda. Bu yerda tegib ketmasi kerak. O'tib oldik. U aylanachalardan sakra, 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 sakra. Voy, yana kimdir tushib ketdi aniga. Oho, baland. Baland, baland deydimi? Sakra. Ular ham easy sakrab ketamiz. Chekkasidan o'tamiz bizlar. Easy sakrab ketamiz bu yerda. Ebi. Ebi nima qilyapti bular? Şey, men shu bilan chalg'itmoqchi edilar. Bu yerdan easy emas. Easy pichiski o'tib ketaman. O, bu yerdan sakrashimiz ham shart emas, o'zi o'tib ketyapti. Do'stlar, sal kamchilik bo'lib qoldi. O'zim biz bu yerdan davom ettiraveramiz. Yaxshi. Bu yerdan yurmasdan o'tib ketsa bo'lar ekan-ku. Asta bu yerdan o'tib olamiz. Man ko'ryapsizlarmi qancha bor hali? Men qayerga keldim? Hali bu qancha bor? Nechta qismlar bor bo'lar ekan, e? Oy. Birdan juda qiyin o'tish. Qiyiningni qo'yay bir. Qiyiningni qo'yay, olavranga tushmaslik kerak. Olavranga tushmaslik kerak. Bu aylanada o'tib ketamiz. Fuyt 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 bo'lmaykan. Mayli, shunchaki o'taveramiz. O, birdan juda mir yaralishga ulgurmay qolibdi hali. Olavranga tushmaslik kerakmi? Ayo, farqi yo'q ekan. Farqi yo'q ekan, do'stlar. Jump scare player. Ey, bunga kerak emas. Va do'stlar, mana shu yerda videoni tugatishga majburman, chunki juda uzoq bo'lib ketyapti. 10 minut bo'ldi. Bo'lmasa mana ko'rganlaringdek hali ancha bor. Bu ikkinchi, uchinchi qismlarni ham ko'rasizlar. Bo'lsam hammangizga xayr, kanalga obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.